Nega biz boshqalar fikriga qarab yashaymiz? Salom. Sot Product kanalida ochiqchasiga gaplashamiz. Mana bu chiroq ishlamay qopti. Odamlar nima deyisharkin? Ko'chada suysam-chi, odamlar nima deyisharkin? Odamlar nima deyisharkin? Har kuni shu savol bilan yashayotgan bo'lsangiz, demak, siz odamlar uchun yashayapsiz. O'zingiz uchun emas. Qizingizni nima uchun erta turmushga beryapsiz? Odamlar nima deydi debmi? Albatta, har bir ota-ona farzandiga faqat yaxshilikni tilaydi. Baxtini o'ylaydi. Lekin sizlarni erta turmushga berish to'g'rimikan? Siz yosh qizingizdan so'radingizmi? Bu hayotga tayyormisan? Yoki hali bir qandaydir rejalaring bormidi? Odamlar nima deydi deb qizingizni hayotini badnom qilmayapsizmikan? O'ylab ko'ring. Erta turmushga chiqsa ham bir balo, kech turmushga chiqsa ham bir balo. Odamlar baribir gapiraveradi. O'tirib qolgan qizingiz bilan suhbat quring. Balki uning kelajakda qandaydir rejalari bor. Balki karyera qilmoqchidir. Yoki eng asosiysi, ko'ngliga to'g'ri keladigan insonni topmagandir. Ayrim sabablarga ko'ra turmushidan ajragan ayollar haqida nima deysiz? Ularni ham toshbo'ron qilasizlarmi? Odamlarni gapi bo'yicha yashaydigan bo'lsak, umuman yashashni hojati yo'q. O'zingiz uchun yashang, odamlar uchun emas. Erkaklarchi? Erkaklar odamlarning aynan qanday gapidan qo'rqishadi? Izohlarda qoldiring. Self-critic, self